assalomu alaykum qadrli tinglovchilar bugun e, biz oliy matematika fanidan keyingi soddalashtirilgan darsimizni olib boramiz e, mavzuimiz funksiya limiti va uning uzluksizligi e, avvalo funksiya limiti haqida gapiraylik o'zi limit nima limit degani chek chegara oxir e, oqibat degan ma'noni bildiradi e, masalan quyidagi tasvirni qaraylik buversini un, tasviri siz rektorat <laughs> binosidan ko'chaga qarayapsiz va sizning ko'rish chegarangiz limitingiz mavjud demak ko'rish chegarangiz mana bu joyni demak limit mana shu joygacha bo'ladi undan uyog'ini ko'ra <laughs> olmaysiz limit shu bo'ladi ho'p keling keyingi demak misolga o'tamiz keyingi misolda siz qanaqadir <laughs> video rolik tomosha qilyapsiz onlayn va qaysidir soniyada vaziyat bunday keyingi soniyada vaziyat boshqacha va qaysidir soniyada sizda tasvir uzilib qoldida keyin darrov tasvir tiklandi keyingi hoatada siz mana bu joydagi demak tasvirni miyangizda qaysidir ma'noda tiklay olasiz tasavvur qila olasiz aslida bu yerda qop qorong'i tasvir ko'rgansiz lekin qolganiga qarab atrofiga qarab miyangizda nima qila olasiz olasiz siz uchun bu qora tasvir emas siz uchun e, bu yerda mana buni davomi bo'lganday demak tasavvur hosil bo'ladi miyangizda keling endi matematik misolga o'taylik mana bu funksiyani qaraymiz fx funksiya quyidagicha berilgan hamma joyda to'rtga teng faqat noldagi qiymat ikkiga teng ya'ni grafigi mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi grafikda e'tibor beradigan bo'lsak demak noldan ikkiga teng noldan nol nol boshqa hamma joyda funksiya to'rtga teng nolni atrofini qaraydigan bo'lsak e, va nolni o'zini qaramaydigan bo'lsak funksiyaan to'rtga teng demak e, funksiyani nolda ham qaysidir ma'noda siz to'rtday ko'rishingiz mumkin chunki bitta nuqta umuman ko'rinmaydigan nuqta hisoblanadi hozir bu tasvirda ko'rinib turgan bo'lishi mumkin aslida ko'ra olmaysiz uni e, o'sha uni asl grafigida buni to'g'ridan to'g'ri bitta to'g'ri siziqdao'ra ya'ni mana shu tushunchalar uh, <coughs> bizga limit degan tushunchani kiritishimizga kiri, kiri sababchi bo'ladi Quyida uh, sodda ma'nodagi ta'rifini beramiz uh, agar x soni a songa yetarlicha yaqinlashib borsa uh, va shu holatda fx soni l soniga yetarlicha yaqinlashib boraversa x soni ga intilganda f k funksiya l ga intiladi deyiladi umuman boshqacha umuman olganda e, formal ta'rifi quyidagicha soni uchun shunday delta son ki, barcha demak mana bu x a minus modul delta dan kichik shartni bajaradigan barcha iklar uchun fx l minus modul epsilon dan kichik shart bajarsa x a ga intilganda funksiya elga intiladi deyiladi va quyidagicha yoziladi mana biz epsilonni qanchalik kichkina qilib tanlashimizdan qat'i nazar deyapmiz. shunday delta topilar kanki mana bu demak mana shu atrofda x ni a ni shu atrofida x elga epsilonchalik yaqin bo'lar ekan. demak limitni tarifi shunaqa ho'p boyagi misolga qaytamiz boyagi misolda darrov ko'rishingiz mumkin limit 4 ga teng chunki funksiyani shu nuqtadagi qiymatlari hammasi atrofida o'zini aynan 4 deb his limit oladigan bo'lsa ham 4 bo'ladi ya'ni nuqtadagi qiymati umuman qiziq emas keyingi misolimizda nimaga limitga ega bo'lmagan funksiyani ko'rishimiz mumkin hozir qo'shimcha qilib o'taman kim agar grafikni yaxshi tasavvur qila olsa u uchun limit hech nima emas darrov grafikdan kelib chiqib limiti nima bo'ladi nima qo'yadi darrov aytish mumkin mana bu grafikda ko'rishingiz mumkinki limit mavjud emas qaysi nuqtada x nolmajd emasma nolga o'ng tomondan qarab kelsangiz funsiyan qiymatlari aynan bir bo'lib keladida limit o'ng tomondan kelsa bir bo'lib qoladi chap tomondan keladigan bo'lsa qiymatlari minus bir minus bir bo'lib qoladi ikkalasi teng emas teng bo'lmaganligi bu uchun ham demak e, limit mavjud emas bo'ladi bu funksiyada ho'p demak biz limitga ega limitga ega bo'lmagan funksiyalarga ega misollar ko'rdik endi sodda misollardan boshlaymiz masalan e, birinchi misolimiz quyidagicha e. mana bu misolga e'tibor beradigan bo'lsak to'g'ridan to'g'ri x ikni o'rniga beshni keltirib qo'yamiz beshni ketirib qo'yamiz bu muammosiz aynan bir yuz yigirmaga teng bo'ladi bu umuman olganda oson ho'p juda oson ekan funksiya ekano' to'g'ridan to'g'ri -nət, aytib qo'yaversak bo'lmaydimi desak adashgan bo'lamiz har doim ham to'g'ri bo'lmaydi chunki mana misol ikkinchi misolga qaraydigan bo'lsak man a ikni no'niga uchni keltirib qo'yadigan bo'lsak nima bo'ladi surat ham no mahraj ham nol bu nol taqsim nol bu aniqmaslik lekin buni biz limitni hisoblashimiz mumkin qanaqa qilib uni soddalashtiramiz shakl almashtiramiz mana surat bilan maxrajni qisqartiramiz x minus uchlar qisqarib ketadi va limit olti chiqishini darrov ko'rishimiz mumkin ana endi ko'rdik hozir nol taqsim nol ko'rinishidagi aniqmaslik degan tushuncha bor ekan endi aniqmasliklarni turlarini har xil ko'rinishdagi aniqmasliklarimiz bor mana bittasi nol taqsim nolni ko'rdik mana misol ham cheksiz taqsim cheksiz ham bu bir, bir mm, aniqmaslik bu yonda demak misolni ham ko'rishlaringiz mumkin nol ko'paytirish cheksiz bu ham aniqmaslik cheksiz minus cheksiz bu ham aniqmaslik nol darajasi nol bu ham aniqmaslik bir darajasi cheksiz bu ham aniqmaslik cheksiz darajasi nol ham aniqmaslik demak shu va bundan tashqari ham yana aniqmasliklar bor lekin asosan mana shular ko'rinishdagi aniqmasliklarni biz ko'ramiz ho'p <coughs> bu aniqmaslik bo'lib qolib ketadimi degan savolga albatta bunday qolib ketmaydi e, bularni ishlash mumkin har xil shakl almashtirishlar usuli bilan ishlash mumkin mana shu yerdagi hamma misol o'zini e, aniq javobiga ega ko'rib ko'rdingizlar oldinroq biz ko'rdik limit yo' qaysidir songa teng bo'ladi yoki mavjud bo'lmasligi ham mumkin demak e, doim misol berildimi uni albatta javobi bor hech bo'lmaganda aytish mumkin limit mavjud emas <coughs> deb limitni ayrim xossalarini beramiz e, agar ikkita funksiyani e, limitlari mavjud bo'ladigan bo'lsa ularni yig'indisini ham limiti mavjud bo'lar ekan va mana bu teng bo'lar ekan bunga ko'paytmada yani, ham xuddi shunaqa ko'paytmasini limiti limitlar ko'paytmasiga teng nisbatda faqat ikkinchi eak mahrajda noldan farqli bo'lsa demak nisbatni limiti limitlar nisbatiga teng bo'lar ekan ho'p endi muhim umuman olganda muhim natijalardan biri ajoyib limitlar haqida gaplashamiz ko'rdik sinus ikki taqsim x bu nol taqsim nol ko'rinishidagi aniqmaslik buni demak man birinchi teorema birinchi ajoyib limit bu ajoyib limit sins x taqsim k x nolga intilganda birga teng degan tasdiqni beradi bu isboti juda oddiy emas uni har xil baholash usuli bilan chiqarish mumkin lekin bu yerda sodda dars bo'lganligi uchun isbotlab bermaymiz ho'p lekin misollar ko'ramiz demak birinchi misolni ko'radigan quyidagi misolni qaraymiz ikni nolga 0 qo'yadigan bo'lsak surat ham 0, mahlas ham 0, demak nol 0 nol ko'rinishidag aniq kelyapti hop buni shakl almashtiramiz suratda quyidagi ko'rinishga keladi uni keyin man quyidagicha yozib olamiz sinus x taqsim 0 ga intilganda biz bilamiz bu 1 ga teng Joyga 1 ni ketirib qo'ysak albatta bu javob 2 chiqadi demak mana ko'rdik bir nol e, ko'rinishidagi aniq masliklarni mana e, bir turini mana shunaqa ko'rinishda ishlashimiz mumkin ekan Xo'p, keyingi e, ajoyib limit e, mana biz e, ye soni tushunchasini bilamiz e, demak mana bu limitlar y soniga teng bo'lar ekan Aslida mana bu bi ikkalasi bitta narsa ular almashtirishdan kelib chiqqan ho'p misol ko'ramiz misol quyidagi misolga qaraymiz aytgancha ikkinchi ajoyib limit bu bir darajasi cheksiz ko'rinishdagi aniqmaslikni ochishni bir usuli hisoblanadi ikkinchi misolda qaraydigan bo'lsak mana ixni o'rniga nol qo'yadigan bo'lsak bir darajasi cheksiz ko'rinishdagi aniqmaslikka keldi demak darrov da, yani, de, de, bu yerda o'ylash mumkinki buni qanaqadir ye ya'ni ikkinchi ajoyib limitga olib kelish mumkin degan tushuncha paydo bo'ladi unda biz mana shu ko'rinishga bu ko'rinishga olib kelish uchun birni qo'shib birini ayramiz birni qo'shib birni ayrish degani hech nima o'zgarmadi degani demak mana bu ikkinchi qisminideak hisoblaymiz bu quyidagi ko'rinishga keladi endi aynan mana shu narsa ga demak ma, ma, aynan mana shu yerdagi e, mm, funksiyaga darajani e, darajaga ko'paytiramiz va bo'lamiz mana e, manamana bu qavs ichini e'tibor beradigan bo'lsak soddalashtirsak yana shu holatga keladi faqat bitta narsa juda yaxshi holatga keldi mana bu katta qavsni ichini qaraydigan bo'lsak bu aynan shu limitni beradi nima uchun chunki ix nolga intilganda mana buyerdagi demak funksiya nomga intiladi surat xuddi shu narsani teskarisi e'tibor beringlar bu yerda ham bir taqsim x x bo'lsa bu bir taqsim x ko'rinishga kelyapti demak bu yga intiladi qolganni hisoblaydigan bo'lsak soddalashtirsak yeni mana bu darajasiga keladi va ikn no'iga to'g'ridan to'g'ri nolni qo'yamiz bu javob bir taqsim yi chiqadi demak mana bu bir E, ikkinchi ajoyib limitdan chiqadigan misollar bunaqa misollar juda ko'p e, asosiysi texnika e, ishlatish ho'p ajoyib limitlardan ayrim natijalar kelib chiqadi masalan quyidagi natijalar e, bundan tashqari yana ko'p natijalarni qarashingiz mumkin internet orqali e, topish muammo emas lekin asosiy shu ajoyib limitlar birinchi va ikkinchi ajoyib limitlar Ə, keling endi limitda shakl almashtirish tushunchasini beramiz bunda har kim har xil holatni yaxshi ko'radi masalan kimdir x 0 ga intilgandagini yaxshi ko'radi kimdir x cheksizga intilgandigini yaxshi ko'radi ko'pchilik x 0 ga intilgandagi limitni hisoblashni yaxshi ko'radi keling qolgan demak nolga intilganini umuman ixtiyoriy boshqa songa intilgani nolga intilganga olib kelishini ko'ramiz limit intilganda a ga fx funksiya berilgan bo'lsa biz quyidagicha almashtirish kiritamiz yani t barobar x minus a hop e'tibor beradigan bo'lsak x a ga intilsa t nolga intiladi ya'na ani nolga intiladi bu demak yangi funksiyaga o'tamiz faqat argumentda t keladi uh, f ya'ni ksni topadigan bo'lsak x bu yerda t plus a joyiga keltirib qo'yamiz t bir de, de, siz yani. bu yerda endi nolga intiladi siz yoqtirgan iia keldi cheksizda bo'lsa nima bo'ladi ya'ni x intilganda cheksizdani nolga qanay olib kelamiz desa bu ham juda sodda quyidagicha almashtirish kiritamiz t barobar bir taqsim x koh almashtirish e, bunda x cheksizga intilganda t nolga intiladi bunij e, oddiy va ke bu quyidagi uh, siz yoqtirgan limitga keldi f bir taqsim ga keldi endi buni siz o'zingiz bilgan usullarda hisoblaysiz funksiya limiti umuman olganda limit tushunchasi juda fundamental tushunchalardan bittasi hisoblanadi bu matematik analiz kursini qurishda asosiy rol o'ynaydigan tushuncha mana bitta e, muhim tushunchalardan bittasi funksiya uzluksizlik ham limit bilan iiadi keling o'sha boshdagi tasvirga qaytadigan bo'lsak mana bu yerda tasvirni ko'rib turgan payt mana bu yerda kelgan payt siz nima deysiz tasvir uzildi deysiz demak uzildi agar o'sha tasvir bo'lsa agar tasvir uzilmadi uzluksiz ko'rdim deysiz keyingi misolda e, ham qara e'tibor beradigan bo'lsak mana shu aynan x teng ikkida funksiyani grafigi nima bo'ldi deysiz uzildi deysiz ho'p demak xulosa qiladigan bo'lsak bizga uzilgan va uzilmagan funksiya tushunchasini kiritishimiz mumkin ekan buni nima bilan kiritar ekanmiz albatta limit bilan kiritar ekanmiz darrov mana shulardan xulosa qiladigan bo'lsak limit bilan o'sha nuqtadagi qiymat teng bo'ladigan bo'lsa funksiya uzluksiz deyilar ekan ya'ni mana x xfx f ga teng bo'lsa f a nuqtada nima der ekanmiz uzluksiz der ekanmiz ho'p misol mana e, misol ko'radigan bo'lsak mana bu funksiyani tahlil qiladigan bo'lsak mana bu e, mana bu joyda e'tibor beringlar funksiya uzilgan qiymati tepada turibdi qiymat tepada mana e, e, bu joyda ham e'tibor beringlar funksiya uzilgan bir biriga bog'lanmagan mana bu yerda uzilganmi desa yo'q bu yerda uzilmagan singan u, lekin uzilmagan hali keyinchalik hosila degan tushunchani kiritganimizda singan holatni ham tahlil qilib o'tamiz hozircha demak uzluksiz bo'lganda bu funksiya uzluksiz mana bu joyda ham uzluksiz a mana bu joyda bu funksiya uzilgan ho'p funksiya uzluksizligini ko'p xossalari bor lekin bu yerda uncha keltirib o'tmaymiz asosan limitni xossalaridan kelib chiqadi ko'p xossalari umuman olganda segmentda uzluksiz degan segmentda uzluksiz bo'lgan funksiyalar ıı, funksiyalar alohida o'rganiladi u yerda har xil teoremalar bor biz buni bu yerda bermaymiz oliy matematika kursida buni matematikaga ixtisoslashtirilgan yo'nalishlar uchun alohida beriladi e'tiboringiz uchun rahmat darslarni quyidagi telegram kanal orqali yuklab olishingiz mumkin xuddi shu telegram kanalda biz shu darsimizni pdf formatdagi ko'rinishini ham tashlaymiz yana qo'shimcha ailarni tashlaymiz e'tiboringiz uchun yana bir bor rahmat